Hurmatli obunachilar, mana установка ni ham tugatib oldik. Полоса chalarni чётко qilib, tagidan хомут larni ham qalindan qo'yib, borku ya. Tagiga profillar qo'yib, аккуратно qilib berdik. Gaz ballon umuman bo'shamaydigan bo'ldi. Включатель chalari 301 включатель. Xomush. Tillarni ham аккуратно qilib joylashtirib berdik akamizga. Xo'sh, bizda yana eshik регулировка xizmatimiz ham bor. Kimga agar shu xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol kelib murojaat qilsalar bo'ladi. Akmaljon degan ustamiz bor. Любой mashina eshigini jonini soladilar. Barcha ishga omad, sog' bo'lasizlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, pastki nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar.